Tugadi bitta hujum. Yigitlar, turib beramiz, sabr qilamiz. Mana shu tomondan havodan uzatma amalga oshiriladi. Ichkarida to'p uchun kurash. Ya! Qabul qilamiz. Goldek xabar qushdagingni chal, ramziy ma'no bo'ladi. Chal! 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 Biz jahon chempionatidamiz! Jahon chempionati! Tabriklar! Do'stlar, orzuyimizga yetdik. 34 yil orzu qildik va bunga erishdik. Mehnat, shuncha sabr. Barchangizni tabriklaymiz. Butun O'zbekistonni isbotladi. Biz futbolda ham Osiyoda eng zo'rlardan birimiz. Tugadi bitta hujum. Yigitlar, turib beramiz, sabr qilamiz. Mana shu tomondan havodan uzatma amalga oshiriladi. Ichkarida to'p uchun kurash. Ya! Qabul qilamiz. Goldek xabar qushdagingni chal, ramziy ma'no bo'ladi. Chal! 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 Biz jahon chempionatidamiz! Jahon chempionati! Tabriklar! Do'stlar, orzuyimizga yetdik. 34 yil orzu qildik va bunga erishdik. Mehnat, shuncha sabr. Barchangizni tabriklaymiz. Butun